Sizler sergili maşina bozoridan numara din nivamız. Hali bunaqasini ko'rmaganmiz. Ajoyib holat. Bu 12 yarim ming kami bor. Xo'p, generalni beramiz a? Ha, nomi yetkizib oladi. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Variantga bo'lib berishgacha? Yo'q, faqat naqdga. Mashina bozorida bermaganimiz bo'ldimi? Qancha? 11 ming. Xo'p, azob obunachilar 2004-yil ishlab chiqarilganini ko'rib turibsizlar. Sergeli mashina bozoridan, xudo xolasa, sizlarga. Xo'p, azob obunachilar, navbatdagi mana ko'rib turibsizlar nevamiz. Sergelidan, xudo xolasa, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Xo'p, yili yozilgan ekan. 2017-yilda ishlab chiqqan. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, mana navbatdagi nevamiz. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, saka diskka balonlar qo'yilib, mana chiroyli qilib ham chiqdi. 7.5 so'rayapman. 7.5 kami bor, kelishtirib berasiz. Gen beriladimi bunga? Bo'yiga berib olaman. Berilaveradi, bo'lib berishga variantgacha. 5 mingdan oshig'ini beraman agar Toshkentda tursa. Ha, shu yerda bo'lsa agar 5 ming puli borga bera olasiz. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, Sergeli mashina bozoridan numara din nevamiz. Hali bunaqasini ko'rmaganmiz. Ajoyib holatda sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. 2019 kirib kelgan O'zbekistonga. Spes zakaz, gap yo'q. Bir ajoyib svetda ekan. Sveti nima deyiladi buni aka? Balonlar zimli, mana ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Xo'p, pultlari bor mashinani. Salon mana ko'rib turibsizlar, vaqti chotki, xudo xolasa. Magnitofonlar bor. 4ta tortadi, xudo xolasa. Gap yo'q. Zapaske turibdi. Bu mashina xudo xolasa yangi holati, akkumulyator yangi. Zapaskalar tushmagan. Ana ko'rib turibsizlar. Antifrizda yurgani qancha buni aka? 36 ming yurgan. Kraska radnoya. Shunday benzin ham mashina. Benzinda arqadan ko'rinishlari qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Arqasida knopka bormi yo ichkaridan ochamizmi buni aka? Bir ko'rsatib qo'yaymikin uni. Narxi necha pul aka? 12 yarim ming kami bor. Xo'p, generalni beramiz a? Yo'q. Ha, nomi yetkizib oladi. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Variantga bo'lib berishgacha? Yo'q, faqat naqdga. Mashina bozorida bermaganimiz bo'ldimi? Qancha? 11500. Qo'shilib bo'lsa ketadi. Bo'laveradi. Telefon qila olasizlar, hozir telefon raqamlarini so'rayapmiz. Telefon raqamingiz bunga? 97lik 450 76 71. 76 71. Telefon qila olasizlar, Sergelidan, xudo xolasa, nomerading. Xo'p, aziz obunachilar, 2004-yil ishlab chiqarilganini ko'rib turibsizlar. Sergeli mashina bozoridan, xudo xolasa, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Stalnoy rangda. Xo'p. Nevamiz. Zapaskalari turibdi. Balonlari zimli. Mana holati. Kraskalari qanaqa buni, amaki? Kraskasi qanaqa? Bir marta kraska qilaman. Ha, svijit bo'lgan. Oldarqa butun. Motor necha bunda?
07 motor mu? Chevrolet. Oldini bir ko'rsatib qo'yaylik. Qachasi? Ko'p qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar mana oldidan ko'rinishlari. Xo'p, 07 motor. Akkumulyator yaxshi bo'lmoqda. 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'pti qo'linganiga. Gazlari bor. Mashina antifrizda kraskalari ichiga o'tmagan. Gazi nechtalik? 75 talik. 75 talik gazlari bor. Gapni zimli balonlar qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar, xo'p, salonga keladigan bo'lsa. Pechkalar ishlayapti, mashinaning holati mana ko'rib turibsizlar. Yurgani 351 ming yurgan, magnitofonlar bor. Hoppa. Nilolim pullik chihullar qilingan. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yil necha ekan buni? 2004. Qancha debdi? Narxini endi so'raymiz, aka. Xo'p, mana orqadan ko'rishlar. Amaki narxi nechi bu? 6000 kami bor. Kelishtirib davolasa ber. Generalni beramiz-a? Ha, nomiga o'tkazishib oladi. Bu sizga tirishchilikdanmi? Yo, o'zingizni nomingizda? O'zimni nomimda. O'z mashinangiz. Gazi nechtalik buni? 75 talik. 75 talik metan. Metan gaz. Bermaganimiz bo'lgandir mana shu bozorda? Bozorga endi keldi. Birinchi bozor. Qancha bir 5 ta atrofida qilasizmi? O'zimizni mahalla 5 qilgan. Ha, 5 qilishdi o'z mahallangizdagilar. Qo'shilib bo'lsa ketadi, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? Ha, yozib qo'ya mashina. Xo'p, 93lik 164 46 74 raqamlariga telefon qila olasizlar. Xo'p, Sergelidan xudo xolasa. Akalarimiz ham yuribdi-ku mana. Gap yo'q. Telefon qila olasizlar shu raqamlarga. Xo'p, aziz obunachilar, navbatdagi mana ko'rib turibsizlar, nevamiz Sergelidan xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Xo'p, yili yozilgan ekan-a, 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari tozami? Orqa burchagida yegan joyida. Kirilodan? Ha. Kirilo tomonidan. Parasi alishgan, petno tushgan. Ha, petno tushgan, ballonlar mana ko'rib turibsizlar, yangi holatda. Holati yaxshi. Yurgani qancha buni? 158 ming yurgan. Mana ko'rib turibsizlar. 10.5 ming mana bu. Xo'p. Mana holat. Salon qismiga keladigan bo'lsak, mashina benzin, ha? Mashina benzinda. Eshik holati polik. Xolasa. Magnitofonlar bor. Aka, to'rtta tortadim bunda. To'rroq ham tortadi, ha? Pultlari bor. Zapaska mana ko'rib turibsizlar. Hoppa. Benzinda. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Pultlarigacha bor ekan. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar, xudo xolasa. Neva so'ragan obunachilarimizga. Rasxod qanaqa buni, aka? Pioner kolonka. Motorda necha litr benzin edi? Yuziga 12 litr. 12 litr. Aka, necha pul buni narxi? 9200 davomiz o'tadigan joyi bor.
9200 ötüb verişadi. Generalni beramizmi bunga? Beriladi, to'g'risi. Variantgacha bo'lib berishga? Faqat naqdga. Xo'p. Bermaganimiz bo'lgandir mana shu bozorda? Bermaganingiz bo'lmadimi mana shu bozorda? 9 ga bermadingiz. 9 ga bermadingiz, qo'shilsak yetadi. Telefon raqamingiz bunga? Telefon raqamingiz? 98lik 303 15 13 raqamlarga telefon qila olasizlar mana. Neva so'ragan obunachilarga to'rrovi ham tortadi. Qiziquvchilar bo'lsa telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar mana navbatdagi Nevamiz. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, saka diska balonlar qo'yilib, mana chiroyli qilib olib chiqishgan holatni mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berish harakat qilaman. Balonlari. Xo'p. Salonga keladigan bo'lsak, ichlari mana pulik sidinalar mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, Pioneer magnitofonlar bor. İçleri yaxşı. Tepada mana bagajları bilan. Arkadan görünüşleri. Açık ayken ha? Korsat hamar. Ama ki bu törre oyan tortada. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. Remont qilib qo'yilgan bir qator. Kraskasi qanaqa bo'lin? Radnoy. Radnoy holatda. Gap yo'q. Motor nechchi buni? 011 blok. 011 blok. Gazi bormi? Bor. Gazlari bilan pultlari bor. Hozir qo'yilgan pult yo'qlari, rajimni yo'qlari. Gap yo'q, mana bu tomondan ko'rinishlari. Motor usilini. Usilini qilingan injektor. Gazi nechtalik? 75. 75 talik. Gap yo'q. Arqalarini bir ko'rsataymi bagajlarda? Ana otildi, men mashina tayyor turgan ekan. Ha, mashina bordi. Men bu zapaskani ostiga menga tegadi-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Kolonkalar bor, mana orqa holatlari. Ko'rib turibsizlar, orqani ko'rsatamadik. Uzr aman. Narxi nech pul buni, amaki? 7.5 so'rayapman. 7.5 kami bor, kelishtirib berasiz. Gen beriladimi bunga? Liboyiga berib olaman. Berilaveradi, bo'lib berishga variant qachi? 5000 dan oshig'ini beraman, agar Toshkentda tursa. Ha, shu yerda bo'lsa agar 5000 puli borga bera olasiz. Beraman. Bo'laveradi. Mana shu bozorda bermaganimiz bo'lgandir, naqdga. Bo'lgan, 7000 ga bermayapman. 7000 ga bermadingiz. Qo'shilsak yetadi. Yetadi. Telefon raqamingiz. Telefon raqami 99lik 843 03 54 raqamlarga telefon qila olasizlar. Mana Sergelidan sizlar so'ragandan qilib xudo xolasa nevalardan bosyapmiz. Bozoringiz bersin.